Assalomu alaykum, aziz obunachilarim, xush kelibsizlar kanalimga. Ko'rib turganingiz, aka ukalarimiz, mana shu mashinamiz 28, 29 qish oyida oxiriga yana Piter, Moskva yo'lga chiqyapti, aka ukalarimiz. Ikkitama, uchta odam kerak bo'lyapti dedi. Ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilsalaringiz bo'ladi. Ya'ni WhatsApp ham ulangan. Piter, Moskva ketyapti, aka ukalarimiz. Ikkita, uchta odam kerak. Agar kimdaki bormoqchi bo'lsa, bemalol telefon qilsalaringiz bo'ladi. Mana mashin ko'rib turganingizni, чётко, комфортный holda, charchamaysizlar, aka ukalarimiz, mana bemalol borib kelasizlar. Mana moshin комфортный, aka ukalarimiz, mana Piter, Moskva ketyapti, aka ukalarimiz. Mana uchta, to'rtta odam kerak. Aka ukalarimiz, ekranga telefon nomerini qo'yib qo'yamiz. Piter, Moskva borayotgan aka ukalarimiz 28, 29 kuni shu mashinamiz yo'lga tushyapti. Bemalol telefon qilsalaringiz bo'ladi. Sirronchiga 28, 29 kuni, aka ukalarimiz, mana shu mashinamiz yo'lga chiqayapti. Bo'lmasa keyingi video ko'rishguncha xayr, omon bo'lingizlar. Mana adreslaringizdan borib olib ketadi.